to'rtta balonimiz yangi. Yaxshi. Xo'p. Cho'ta. Ha, endi yopildi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Rossiyadagi musofir do'stlar, hammalaringiz ishlaringizga omad, salomat kelib olinglar. Men YouTube'da. Assalomu alaykum, yaxshimisizlarga? Aka, narxini qancha deyapsiz? 6 beriladi. Qancha deyapsiz? 6.5 kami bor. To'g'riga bitsa bo'ladimi? 5.5 ga so'rab turishibdi, berganingiz yo'q. Boshqa mashinaga batterga? Mana biz ham keldik, mana Uzdrive. Admini bilan ko'rishdim, mana Xudo xolasa o'zlari yordam berib olamiz mashinalarni. Xudo xolasa inshaalloh. Bo'lib berish variantga? Variantga ham imkoniyati bor. Bo'lib berish varianti ham bormi aka? Variantga imkoniyati bor. Navbatdagisi Range Rover avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan rangi qora svetda. Abduqodir, qolganlar, benzaldagilar, hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akam yaxshi, yaxshi olib boryapti. Tinch bo'linglar, rahmat. Xudo xolasa. Jaydar qilishga harakat qilamiz biz. Rahmat. Xo'p aka, sog' bo'ling. Variantga ham imkoniyati bormi aka? Bor, bor. Variantga ham imkoniyati bor. Gidet 25 000 berib turib qolganini variant qilsa bo'ladimi? Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzdrive admini Islomjon aziz do'stlar. Agarda video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib beringlar. Yaxshi jaydari videolar qilishga harakat qilyapmiz. Xudo xolasa, qo'limizdan kelgancha sharhlashga harakat qilyapmiz. Yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib bering. Kunora mintadan o'tkazib yuboryapsizlar. Like, rahmat, kattakon. Biz ham qo'limizdan kelgancha jonimizni berib ishlashga harakat qilyapmiz do'stlar. Videomizni boshla. Obunachilarimiz uchun Captiva avtomashinalaridan boshlaydi do'stlar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan rangi qora svetda yurgani qancha aka? 173 000 km yurgan 3.2 kabion motorimiz, Yerotor italyanski gazlarimiz, gidrolika. Darvoza so'ragan obunachilarimiz uchun eng ishonchli bo'lgan darvozalar sizlarga taklif etaman do'stlar. Ushbu darvozalar bilan 6 oy, 7 oydan beri ishlayapmiz. Hali xijolatchilik joyi bo'lmagan do'stlar, sizlarga tavsiya etaman. Dastlabki xizmat ham bor. O'zbekistonni barcha hududiga va Qirg'iziston davlatiga ham neytralgacha olib borib berishadi do'stlar, xudo xolasa. Shu ekrandagi telefon nomerlariga yozinglar. Eng arzonini topdim do'stlar. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yaxshi ekan. Aka, bu egalardanmi yo tirichilikdanmi? Ha aka. Tirichilikda, xo'p bo'ladi, mana ichki holatlari, mana yopiq ko'rinishlari, mana do'stlar. Yuklarimiz ushbu avtomashinada ko'priklar tashlangan. Xo'p. Desak, oldilarini bitta ko'rib olsak, orqa oldini mana 7 o'rindiqlik. Xo'p, zadnivit. Xo'p, propanaganda. Propan Rossiyaga qatnovarsa bo'lavergan-da. Xudo xolasa yo'llar ochilsa. Tayyor, xudo xolasa. Xo'p, desak, kraskasi qanaqa aka? Qani endi akamiz? Aka, kraskasi qanaqa? Oldi qanatda petno bor. Daverinskiga ham beraverasizmi? Daverinskiga ham beraveradi. Narxini qancha deyapsiz? 11.5. Kami bor. Nasanasi 10 ga bitib qoladimi? Qanchaga bermaydi sir bo'lmasa? 10.5 ga berilmadi. 10.5 ga berilmadi do'stlar. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Boshqa mashinaga barterga? Kelishib olishimiz mumkin. Bo'lib berish varianti yo'ligachi? Variantga imkoniyati yo'q. Jinda pinda yetmay qolsa? Unisini kelishamiz. Biror oyga imkoniyati bor. Bank orqali bitqizib olsak? Bank orqali ham kelishni imkoniyati bor ekan do'stlar. Bozorlayni bersa aka, sog' bo'linglar. Malibu so'raga obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Malibu avtomashinasi nechinchi yil aka? 13-16. Mana ichki holatlari do'stlar. Xo'p, 2.4 avion motorlarimiz, mana yopiq ko'rinishlari, mexanika bez lukligidan do'stlar, kobrilar tashlangan. Aka, egalardanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilikda yo'lda qilib berasiz, xudo xolasa. Ha, uydagi mashina o'zlariniki ekan do'stlar. Xo'p, mana 2.4 avion motorimiz, Yevrotor italyanski gazlarimiz, konditsionerlarimiz. Xo'p, akkumulyatorlari yaxshi. ABS sistemamiz, akkumulyatorlari chotki deyilyapti. Motor rasxodimiz yo'q. Yurgani qancha edi? 72 000. 72 000 km yurgan. Tak. Petno rex topchasi yo'qmi aka? Petno rex topcha. Toza. Xo'p bo'ladi mana. Gazlar o'rnatilgan. Xo'p. Oba, ochila qol endi.
Mana zapaskamiz tushmagan. Holati yaxshi holatda. Ova, aka narxini qancha deyapsiz? 14 ming kammi bor. Aka narxini aytsa, 13 ga bitib qoladimi? 13 tepasi. 13 tepasida qanchaga bermadi sir bo'lmasa? 13 ming. 13 200 ga berilmadi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Bo'lib berish variantgachi? Variantga imkoniyati bor. 7 ming pulimiz bo'lsa kelisha olamizmi? Kelishdi imkoniyati bor. 1 yilgacha variant bera olasizmi? Yo'q, 1 yil emas, 5 oy. 5 oyga imkoniyati bor ekan, bank orqali bit qilsak? Boshqa mashinaga batterga imkoniyati bor. Xo'p, bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Malibu so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Malibu avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar, stannoy svetda ushbu avtomashinamiz. Xo'p, 2013 dedingizmi? 12. Mana do'stlar, 3-chi pensiya ekan. Mana ichki holatlari avtomat. Bo'lganda ham yurgani qancha? 125 ming kilometr yurgan. Aka, tirichilikdami bu egalardanmi? Tirichilikdir. Qimmatida tashab qo'yilibdi nimani ham. Ko'prikda ham. Xo'p. Davernisga ham bitta o'radimi aka? Davernisga ham bitta o'radi. Mana 2 to'r abion motorimiz. Yevrotor italyanskiy gazlarimiz. Xo'p, ABS sistemamiz bor ushbu avtomashinada. Konditsioner patrubkalari bu yerda. Xo'p, oldida zapravkamiz. Kraskasi qanaqa aka? Qayerda? Bu tomonda, qaysi tomonda endi, qayerda? Mana bitta pasi. Metdan pastida, chiziqni pastida bor. Xo'p bo'ladi. Tak, deganda orqasini ossak, mana. Hop, qani, hop. 100 talik temir metan o'rnatilgan. Zapaskamiz tushmagan ekan. Chiziq o'chmagan. Oba. Aka, buning narxi qancha? 14 ming kam. 14 ming kam bor. Bularni qanchaga bermadilar? 12800 ga berilmadi. Jinni qo'ysa ketadi xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Keloradi, variantga ham beriladi. Variantga ham 6 oygacha berasizmi? 6 oygacha beriladi. 5000 dan boshlasak bo'ladimi aka? Yo'q. 8000 dan boshlasa kelishaveramiz. Boshqa mashinaga barterga ham imkoniyati bor. Bank orqali bit qilsak, unisini ham imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Inomarka avtomashinamiz navbatdagisi Range Rover avtomashinasi. 2016-yilda ishlab chiqarilgan, rangi qora svetda tonirovka qilingan, ruxsatnomasi bor ushbu avtomashinamizni. Katta saka diskalarimiz bo'lganda ham ko'ringlar do'stlar, holati ideal holatda. Yurgani qancha aka buni? 40 ming kilometr yurgan. Xo'p, mana ichki holatlari do'stlar. Sidinalarimiz pamiti, oyna ko'targichlarimiz, baka oynalarimiz, legrovkasi, koja salon, bo'lganda ham parfyuriniy mana yopiq ko'rinishlari. Mana ichki holatlari, voy voy voy, bizga ham nasibsin tezroq xudo xolasa. Xo'p, oldilarini bitta ko'rib olsak, ikki marta tortamiz, ko'priklar tashlangan mana. U Range Rover avtomashinasi. Mana orqa ko'rinishlari, do'stlar. Shalkalarimiz, mana yopiq ko'rinishlari. Stabilizator, boshqa funksiyalarimiz. Xo'p, 3.5 abiyom aka bu. 3.5 abiyom, konditsionerlarimiz. Xo'p, bu yerda ABS sistemalarimiz kotokon joylashgan. Nechaga? 16. Yurgani 40 ming dedingiz-a? Xo'p, orqalarini bitta ko'rib olsak endi. Orqasi ham juda ham deriski turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar. Bu sensorli datchiklarimiz, satin vid kameramiz. Ova. Of, elektro paket. Vay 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 vay. Mana bu yerda boshqa funksiyalarimiz bu yerda. Katta kam. Ko'rishimiz mumkin, taylari mana zapaskalarimiz tushmagan, yurmagan. Ova. Yopildi. Aka, davernisga ham beraverasizmi? Beraveramiz. Davernisga ham berilaveradi. Nomeri bilan xudo xolasa. Nomerni chiqarib bo'lgan, necha olamiz? Turishaveradi. Minib turishaveradi, xudo xolasa. Shunga bo'lgan, to'xta balon yangi. Ko'tarma o'zi ochiladi. Aka, narxini qancha deyapsiz? 55. 55 ming kami bor. Kami bor. Qanchaga bermadingiz aka, sir bo'lmasa? Hali savdo qilishgan yo'q. Birinchi bozori. Aka, Captiva Malibu'imiz bor. Unga ham kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Unisiga ham imkoniyati bor. Jendependa yetmay qolsa kelishtirib beraveramiz. Variantga ham imkoniyati bormi aka? Bor, bor. Variantga ham imkoniyati bor. Gidet 25 ming berib turib qolganini variant qilsa bo'ladimi? Kelishaveramiz. Unisini ham kelishilaveradi. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor ekan, do'stlar. O'zaro nasiya savdoga ham kelishdi imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun navbatdagi inomarka avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar. Ushbu avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lexus avtomashinasi. Yurgani qancha aka? Aka, yurgani qancha?
33 bin kilometre yürüyen, yürüyen yamaz eken dostlar, bana içki kualetlerini görüşlerim mümkün. Avtomat karabka, koja salon, luklarımız bana görüşlerim mümkün. Hop, hop, desek arka aldığını bir tek yürüyorsak, şu bu avtomaşinamızı, bana yapma görünüşleri. Hop, bana. Bir de şildiklerimiz koşunca, hani açıla kalınlı. Ana. Mana dostlar, yapma görünüşleri bugün deyim. Mana orkaları. Mana zapaskalar tushmagan. Holat ideal holatda. Necha ekan yili? 9 ekan yili. Assalomu alaykum. Yaxshimiz aka, charchamayapsizmi? Bugun mashina olib chiqmadilaringmi? Yo'q. Xudo xolasa ertaga Qo'qonga olib chiqasizlar. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Mana 3.5 avion V-obrazli motorimiz, ushbu avtomashinamiz gaz aka, benzin aka. Aka. Benzinda. Rasvoti yo'q, xudo xolasa. 33 ming yurgan. Narxini qancha deyapsizlar? 30 mingdan tushib beriladi. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi aka? Variantga imkoniyati bor. Yo'q, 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 bo'ldi aka. Bank beradimi bunga? Bank beradimi? Yo'q, bank bermaydi. O'zaro kelishish imkoniyati bor, xudo xolasa. Boshqa mashinaga Captiva mali bo'lgan bo'lsa, barteriga kelishish imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun Gentra avtomashinasi dostlar ko'ringlarchi, ushbu avtomashinamiz Lacetti'da Gentra qilingan ekan, 2005-yilda ishlab chiqarilgan, standno svetda. Aka yurgani qancha? 400 ming bo'lib qolgan. Motor bo'lgan bo'lmaganmi aka? Motor 2 qilingan. Motor 2 qilingan. Navorotlari bor. Xo'p. Pioner. Aka egalardanmi, tirichilikdanmi? O'zlaringdan. Xo'p bo'ladi. Dokumenti bilan xijolat qila olasiz, davenizga ham beraverasiz. Atlan akkumulyatorimiz, gidravlika, Eurotor italyanskiy gazlarimiz, 1.6 16 ta klapanligimiz, ABS sistemamiz, konditsionerimiz, patrubkalari bor. Hamma yo'q ishlaydi, cho'tki deyilyapti, petnorex topchasi. Petnolari bor. Petnolari bor. Atpatida bor. Atak oldilari butun. Butun. Oldi orqasi butun. Ooo, deganini tekrorlasak orqalarini 100 talik temir meta o'rnatilgan ekan. Tak, mana zapaskamiz. Tushgan yurgan holati yaxshi. Tak, aka narxini qancha deyapsiz? 6000 deb turibdi. 6000 jinda tushib beriladi. 5.5 atrofida? 5.5 tepasida qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? 5.5 ga bermadim. 5.5 ga so'rab turishibdi berganingiz yo'q. Boshqa mashinaga barterga? İmkoniyati bor. Bo'lib berish variantga? Unga. Variant ham imkoniyati bor. Jinda pinni yetmay qolsa bu variantga ham imkoniyati bor ekan. Bank orqali bitqisa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Bank orqali ham bitqisa bo'laveradi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'ling. Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. 3-chi pakalena reduktorimiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi. Motor rasvotimiz yo'q, ha? Yo'q. Motor ma'lumlarimiz yangi mana. Aka tirichilikdanmi, egalardanmi? O'zlaringdan. Xo'p bo'ladi. Mana. Hop, kobriklar tashlangan, hamma yo'g'i joy-joyida. Ushbu avtomashinamizni. Mana orqadan ko'rinishlari. Do'stlar. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Mana orqa ko'rinishlari. Zapaskamiz sal tizdi qo'chgan ekan, xolos. Petnorex topchasi? Yo'q. Yo'q. Davenovskiy ham beraverasizmi aka? Davenovskiy ham bitaveradi. Narxini qancha deyapsiz? 6.5 kami bor. To'g'riga bitqisa bo'ladimi aka? Yo'q. Qanchaga bermadingiz? 5-6 ga beraman. 5-6 ga? Beraman. Ha, 5600 ga berilmadi. Beraman. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barter yo'q. Imkoniyati yo'q. Bo'lib berish variantga? Yo'q. Jinda pinni yetmay qolsa? Yo'q, naqd. Faqat naqd pulga kelishiladi, bank orqali bitqizib olsa-chi? Ha. Imkoniyati bor, xudo xolasa. Aka 10-15 kun yo'lini qilib bering. Pulimizni yig'ishtirguncha. Faqat naqd pulga kelishlarga egalaridan dokumentlar bilan xijolat do'stlar. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Lada Vesta Cross avtomashinamiz. Ko'ringlarchi do'stlar, holati ideal holatda. Umuman rasvoti yo'q deyilyapti. Nechinchi yil aka? 19. Yurgani qancha? 1800. Yurgani? 11800 km yurgan. Mana oyna ko'targichlarimiz. Xo'p, kobriklar tashlangan. Tak. Aka, bu egalardanmi, o'tirichilikdanmi? Egalardan dokumenti bilan xijolat ekanda, xudo xolasa. Robot korobka ekan do'stlar, abagirish sidinalarimiz mana, yoppa ko'rinishlari.
Hamma cihazı bilan qo'shib beraverasiz aka. Oba, oldini ochdik. Ana pardalari bor, o'sha o'zini zavodskoy nimalari bor, tonirovkalari bor. 18 motorlik sensorli datchiklarimiz, mana orqa ko'rinishlari, shtoralarimiz. Mana. Juda ham ideal holatda. Petnorex topchasi? Yo'q, toza. Deganlarni ko'rsak, oldilarini. Oba, mana. Do'stlar. Xo'p, akkumulyatorlarni zavodskoy konditsioner patrubkalarini ko'ryapmiz. Tak, ABS tizimasi pastda joylashgan. Rullarimiz elektronika. Assalomu alaykum, yaxshimi sizlarga? Aka, narxini qancha deyapsiz? 7000 deyapsiz. 7000? Kami bor. Unda ha, krediti ham bor dedingiz, aka, kreditini to'lab olamiz o'shanda. Endi o'zi qolgan to'laveradi. Leasingga chiqqan necha foizlidan? 22%. Oyma-oyga to'lov qanchadan chiqadi, aka? 5 million. 5 milliondan chiqadi. Necha oy qolgan? 26 oy qolgan. 3 yilga olgan ekansizlarda. 3 yilga olingan. 1 yili to'langan pashtik. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Eng oxir taqalgani qancha beramiz bunga? 6 beriladi. 6 berilsa kelishilar ekan do'stlar. Boshqa mashinaning ustidagi ham kelishish imkoniyati yo'q. Faqat naqd pul beriladi. Leasingga chiqqan mashina do'stlar. Bozorlayni bersa aka, sog' bo'linglar. Karnaval so'ragan obunachilarimiz uchun Kia Karnaval avtomashinasi mashina bozordan ko'rsating degan akalarimiz uchun mana maxsus 5-6 tasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Nechinchi yil? 2008. 2008 yurgani qancha? 156 000 yurgan. Tonirovkasiga ruxsatnomasi bormi? Yo'q. Kelishsa qilib beriladimi? Qolishuradi. Xudo xolasa qolaveramiz. Xo'p bo'ladi mana. Tirichilikdami yo egalardanmi bu? Tirichilikda yo'l taqlib kelishtirib berasizlar, ha xudo xolasa. Xo'p. Bu 3-9ligimi? 2-9ligi. 2-4ligi. Xo'p, Daverinskiga ham beriladimi? Yo, Pitopga. Pitopga beramiz. Pitopga beriladi. Bunga propan o'rnatsa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Propan o'rnatsa ham, metan o'rnatsa bo'ladi. ABS tizimamiz, akkumulyatorimiz bor. Yaxshi. Xo'p, Petnorex topga kraskasi? Turibdi, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, eshitib. Qayta. Eshiklarida. Uzoqdan ruxsatnomaga o'xshar ekan. Bo'ldi, hozir ko'rsatib qo'yamiz, do'stlar. Mana. 156 000 km yurgan. Bu yerda bossak, xudo xolasa elektronikada. Yo'q, bu nisprastoy. Ha, bu prastoy. Mana elektropaket. Bunisi elektropaket, nechinchi yil bu? 2006. 2006 yurgani. Yurgan 269 ming kilometr yurgan. Mana, datchiklarimizgacha bor ekanda buni. Xo'p, narxini so'ramadik buni. Hozir so'raymiz buni. Mana elektropaket bo'lsa, 10 mingdan tushib beramiz. Buni 10 mingdan tushib beriladi. Bunisi chinarigisi? Bunisini 9 mingdan tushib beramiz. Bunisini 9 mingdan tushib beriladi, bunisini 10 mingdan tushib beriladi. Elektropaket, bu prostoy. Bunisi prostoy, bunisi elektropaket. Boshqa mashinaga barterga ham kelish imkoniyati bormi? Bor. Boshqa mashinaga imkoniyati bor. Buni rasxoti yo'qmi? Yo'q. Rasxoti yo'q. To'rtta balonimiz yangi. Yaxshi. Xo'p. Shota, endi yopildi. Bo'ldi. Biz sirini bilmayapmiz-da. Hozir motorini bitta ko'rsak, bu qana motor? 2.4 dizel. Mana do'stlar, ABS tizimamiz, gidravlika konditsioner, hamma-hammasi. Yangi akkumulyator. Balonlar yangi. Xo'p bo'ladi. Balonlari yangi deyilyapti mana. Yaxshi. Xo'p, bundan ham yengilroq qilsak bo'ladimi buni? Narxini? Kelishtirib beramiz. Xudo xolasa, bizga juda ham arzonrog'i kerak, yaxshi mashina kerak. Xudo xolasa, meni ko'raveramiz-a, rasxoti yo'q-a, xudo xolasa. Bu nechinchi yil? Bunisi 2007. Yurgani 290 ming km yurgan ekan. Mana bu ham 2.9 mi? 2.4. 2.4. Assalomu alaykum. Yaxshimi sizlarga? Xo'p, hozir 1 minut akalar. Xo'p, buni kraskasi qanaqa? Toza. Toza? Xo'p. Toza. Xo'p, obraznik, konditsionerimiz, boshqa jihozlarimiz bor bunda ham. Bir xil ekan-da. Xo'p, ichlarini ham olamiz hozir. Bunisi prostoy. To'rtta balonimiz yangi, xadovoy qilingan deyilyapti. Tak, mana, yoppa ko'rinishlari. Xo'p, prostoy salon ekanda. Prostoy. Buni narxi qancha? Buni ham 10 mingdan tushib beramiz.
Bunu 10 bindan tushib beriladi. Zaytli bet, peredni kamera bor ekan. Jindek qisqaroq ekan. Kaltaroqlar. Kuzib jihatdan olgan bo'lsak, buni jindek yengiroq qilib bering. Beramiz. Variantga ham qilib berasizlarmi? Yo'q. Jindek pinni yetmay qolsa, naqdga beramiz. Naqdga kelishiladi. Xo'p, bo'la. Bank orqali bitqizsa-chi buni? Yo'q ekan. Buni siz nechinchi yil? Elektropaket. Bu ham elektropaket. O. Ana. Full varianti. Full varianti. Sensorli datchiklarimiz ham bor ekan, a? Zaytnivet kameramiz ham bor ekan. Mana orqadan ko'rinishlari. Uzr. Odam fulayapti ekan ichida. Ichida olmaysizmi? Ho, mana do'stlar. Yo, prosta ko'rsatib beryapman-da metlarini. Atak odamlarini ko'rsatganimiz yo'q-ku. Bu ham full varianti elektropaketi. 2 to'rligi. 2 to'rligi. Narxi qancha buni? 10 mingdan tushib beramiz. 10 mingdan tushib beriladi. 218 ming yurgan. 218 ming yurgan. Ejinning yo'lini qilaylik. Xudo xolasi yo'lini qilamiz. Belli Jemchon. Bo'lganda ham bu qora yasi ham sizlardanmi? Bu qora boshqasidan ekan. Hozir uni ham kelishtiramiz. Buni jinni pinni yetmay qolsa ajdana qilaylik. Bir oyga. Bir oyga. Imkoniyatini qilib berasizlar, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi, bari. Unisini ham kelishdi, imkoniyati bor. Bozorlayni bersin, sog' bo'linglar.